dekor plaslarda hozir zamonaviy yangi dizaynlari kelgan sotuvga. Ilgargilaridan ancha farq qiladi va tubdan yangi dizayn. Birinchi variantimizni ko'rsanglar bo'ladi. Bunisi rombiy shakllidir. Ikkinchisi oldidagi fakturamiz bo'lsa, yog'och fakturasida turibdi. Oq fonga tillo aralashgan holda ishlangan. Bularni uydagi hammom, oshxona, tualetlarga ishlatsak bo'ladi. Hattoki hovlilarda kirish qismida bo'ladigan o'sha patolog qismi, ya'ni shiftga ham tomni tagi mansardani pastki qismlariga ham aynan shu dekor plaslardan ishlatish mumkin. Sababi bular suvga, changga, har xil nimalarga chidamli bo'ladi. Bemalol ustini keyinchalik ham artib yuvib tozalash mumkin. Bunisi variantimiz seri, ichida zarlari bor. Buni hattoki o'sha koridor qismlar, oshxonalarga qilsak ham bo'laveradi. Aytgancha buni domlarga, koridorlarga qilsanglar, aytganimda domdagi koridorlarga klyuchator, razka klyuchator joylarda qo'llar kirib ketadi. Kraska ham bo'lsalar, aboylarda izi qolib ketadi-da. Bularni ustini tez-tez artib tozalasangiz bo'laveradi. Ham dizayni ham rosa zo'r mos tushadi. Endi bu qanaqadir hammom oshxonaga o'xshab qolmaydi, koridorga vashcha qiziq chiqadi. Bunisi variantimiz o'ta go'zal. Bunisi g'ish fakturada, bunisi MDF qovurg'alar bor bilsanglar, anaqangi MDF dan qilingan, plastikdan qilingan, xuddi o'shani fakturasi tushirilgan. Bularda endi bittasi 25 sm ga bo'yi 4 metr bo'ladi. Ana shu bir donasi 1 kvadrat hisobiga o'taveradi. Uyda hisoblaganda o'sha bo'yi uzun tushadi-da, bir-biriga ulanib ketadi. Keyin mana o'rtasida chok qismlari bor. Bular bilinmay ketadi ulanganda. Hozir bitta ikki xil faktura turgani uchun o'rta ajrayapti. Lekin mana shu bitta gulni o'zidan takrorlanganda sizning uyingizda mutlaqo o'sha chok qismlari unchalik katta o'rin tutib, ajrab qolmaydi. G'ishtni ofisga qilsangiz ham vobshe qiziq chiqadi. Bularda ham eng afzal tarafi remont juda ham tez, oson bitadi bu bilan. Devorga reka to'qiladi, rekani ustidan sira serib ketiladi. Holatdan kelib chiqib turib, o'rtacha kichkina xonalar bir kunda bitadigan tema. Navbatdagi fakturamizni ko'rsanglar bo'ladi. Bunisi usti glansli, bunisi matoviy g'idir-bidir holatda chiqqan. Buni shu oshxonalarga aytganimdek, ofislarga qilsanglar, koridorlarga rosa mos tushadi. Vau, bunisi vobshe o'zgacha dizayn. Mana ular attachento, trafaretlar yordamida chiqariladi, xuddi shuni eslatadi bizga. Bunisi travertin toshli fakturasini eslatadi. Keyingisi. Bunisi ham mana attachento mramor venetsiankalar fakturasini eslatadi. Bunisi ham xuddi shu kabi. Aytyapman, dizaynlar mutlaqo yangilangan. Umuman plastikka o'xshamaydi, bular o'zgacha ko'rinishda chiqadi. Bunisi mana gulliklari endi shu balla yotoqxonasiga qilib bersanglar bo'ladi, spalniyalarga va oshxonalarga ham tushaveradi. Mayda-mayda gulchalari bor. Bunisi mana oppog'i. Buni har qanday xonaga qilsa bo'ladi. Bu oppoq. Patologdan tortib devor hamma joyga qilaverasizlar, qoldan tashqari. Keyingi variantimiz mana shu gulli, arqa foni bejevisi va bunisi ham matoviy mramor faktura. Sizlarga ushbu dekor plaslarimiz yoqdimi? Albatta izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Yana qanaqa xonalarga qilsa bo'ladi? Agar sizlarga shunaqangi dekor plaslar kerak bo'lsa, uni albatta Domsura filiallariga kelib, xarid qilib olsanglar bo'ladi.